Nimaga bu Real'dagi yo'l Barsa'ning muzikasiga o'ynayapti deyapsizlarmi? Hozir mana Real yutkizdi-yu. Ha, Barsachilar mashina kayib qo'yibdi-da. Endi nima uchun Realda City rangidagi mebelni olib turibdi deyapsizmi? Ha, buni sababi bormi? City yutib qo'ydi-yu Realda. Endi Realda formasida Cityga o'xshagan mashina mebelimizni obzor qilib beraman. Qaranglar, mebel o'zgacha ko'rinishda. Rangi umuman boshqacha u. Butun O'zbekiston uy deyotgan 2026 ning rangi. Ko'rasizlar mana. Polkalar ham. Mana aynalarimiz ham ochiladi. Bu tarafi bor. Bu tarafi bu yoqqa bunday. Mana shkafga qo'yib qolish kerak. Tumbada shunday o'tiramizda. O'tirib, maytda tillalarni to'ldirib, maytda hop. Mana ko'rasizlar, trimo ham boshqacha. Mana yerda telefonlarimiz, o'sha pullarimiz bo'lamiz, shular solib qo'yamiz. Xullas, o'zgacha ko'rinishdagi mashina mebelimiz Soliha Mebel obunachilariga, Real Barsa plus hammaga dastlabkasi ichida 9.800.000 so'mdan. Yana nima qilib beraylik? Tezlashinglar keraklar. Akalar, tezlashinglar. Endi Real Sochni qo'yib qo'ygan, tezlashinglar deb. Olinglar.